Benzin saqlanadigan omborlardamiz, yer ostida joylashgan. Bu yoqdan demak benzin tashuvchi avtomobillar kelgandan keyin bu yoqqa quyiladi. Quyilgandan keyin mana shu yerga to'planadi. Maxsus nasoslar orqali yoqilg'i quyish ustunlariga tab beriladi, u yoqdan keyin iste'molchilarga beriladi. Namuna olish uchun albatta rezervuarlardan olishimiz kerak bo'ladi. Chunki rezervuardagi olingan namunalarning ko'rsatkichi umumiy rezervuardagi qancha sig'im borligini sifat ko'rsatkichini belgilaydi. Endi yoqilg'i haligi quyish ustunlardan olishimizda iste'molchida har xil shubha bo'lishi mumkin. Kimgadir boshqa, kimgadir boshqa. O'shaning uchun umumiy tarzda, masalan, bu sig'im ichida qancha mahsulot bo'lsa, umumiy o'sha mahsulot uchun sifat ko'rsatkichi beriladi. Hozir mana laboratoriya tahlili uchun namuna olamiz va laboratoriyaga jo'natamiz. Laboratoriya tahlillari uchun olingan mahsulot bu faqat sifati bo'yicha ko'rsatkichlarni belgilaydi. Miqdor jihatidan o'sha yoqilg'i quyish ustunlaridan ham olib, o'sha o'zimizning maxsus uskunalar bor. O'sha orqali metrologiya muvofiqlikdan o'tgan, sertifikatlangan uskunalardan to'g'ri quyapti miqdori, o'sha bo'yicha iste'molchilarda shubha bo'lsa, kolonkani o'zidan quyish bemalol ruxsat beradi. Bu bilan olib boradi. Albatta unga sertifikatlari bo'lishi kerak. Mana bu hozir sertifikatlari bor. 13-noyabr 2024-yilda o'tkazilgan, har bir yilda bir marta o'tkaziladi. Amal qilish muddati 13-noyabrgacha, 25-yil. Buni olib boradi, buni xaridorga ham ko'rsatadi. Mana biz sertifikatdan o'tgan deb, o'sha yerda quyadi. Mana shu miqdorga chiqqanda ishonch hosil qilsangiz, shu miqdorni bakingizga quyib beradi. Kolonkalar ham go'standartdan o'tadi, har 6 oyda o'tadi. Unga ham sertifikat beriladi. Mana hozir bunga kolonkada quyish jarayonini ko'ramiz. Benzin tarqatish shoxobchasidagi mana benzin quyish ustuni qachon tekshirilgan? Savolingizga bizda go'standart o'tadi 1 yilda 2 marta. Mana oxirgi o'tganim 1-avgust 8-oy 2025-yilda o'tgan.